Assalomu alaykum. Bizga yaxshi sifatli mebel kerak deydiganlarga o'zimni o'zi mana oshnamizni mebellarni tavsiya qilamiz. Rangiga matrisi ham zo'r tushgan ekan. Ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar. Sifatlariga 100% garantiya mana. Yaqinroqdan olganda ham birorta defekti yo'q. Narxlari ham o'ta qulay ekan. Narxini nechi pul dedingiz? Bu razmeri hozir har xil buniki. Mana bir jup. 83 ga 2 metr. 83 ga 2 metr. 850 ming so'mdan donasi. Mana. Mana ular 1 milliondan. 850 ming, 1 milliondan. Bu razmer kattaroqligi uchun-da. 90 ga 2 metrli. Ini 90 ga 2 metr. Ha, bu o'tgan safar videosini chiqazgan rangidan ekan mana ular mebelni. Цвет larimiz 900 mingdan. 900 mingdan. Demak, 850 mingdan boshlanib, mana 900 ming, bunisi 1 millionligi. Zo'rligi sasna taxta baquvvat bo'ladi. Taxtadan. MDF ishlamagan ha bularga. MDF ishlagan, 5% MDF. 5%. Taxta, DSP. 90% taxta. Yaltirashlarga bitta baho berib qo'yasizlar mana. Juda ham chiroyli holatda, mehr berilgan muhimi. Ishlariga 100% garantiya. 1 yil garantiyasini beradi, chiqsin to'lanadi. 1 yil kafolat garantiyasi bor ekan. Bemalol kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ishingni sifatli, chiroyli qilib bitkazib beradilar. Sifatiga 100% garantiya.